толстый кабель, еле влез. Сука, поставь кабель обратно. Спасибо, что наконец-то поставила меня на зарядку, иначе я бы сдохла. Assalomu alaykum qadrli do'stlar va kanalimizning tasodifiy mehmonlari. Sizlar Umni Gadget kanalidasizlar. Bugun biz sizlar bilan Makro Droid Prilojeniyasi haqida qisqacha video dars olamiz. Bu Makro Droid Prilojeniyasini Play Marketdan yoki Google'dan skachat qilib olishingiz mumkin. Bu Makro Droid Prilojeniyasi juda ko'p funksiyalarni o'z ichiga olgan. Makro Droid Prilojeniyasini Play Marketdan skachat qilib olishimiz mumkin. Play Marketga kiramiz. Poist degan joyga Makro Droid. Mana. Birinchida chiqdi. Mana men skachat qilib olganman. Mana shunday Play Marketga kirgandan keyin Makro Droid deb bemalol skachat qilib olishingiz mumkin. O'shandan bittasini men sizga hozir ko'rsatib beraman. Masalan, mana. Спасибо за зарядки, умный гаджет. Mana shunday telefonni zaryadga qo'yganida shunaqa ma'lumot beradi. Masalan, xohlagan so'zingizni aytib beradi. Buni qanday qilish mumkin? Buning uchun biz Makro Droid prilojeniyasiga kiramiz. Makro Droid prilojeniyasiga kirgandan keyin mana bu yerda o'z funksiyalari joylashgan, ko'p funksiyalari. Boshqa dasturlar haqida keyingi videolarda ma'lumot berib o'tamiz. Bugun esa Dabavit Macros degan joyga kiramiz. Mana shu yerga. Mana Dabavit Macros. Triggeri deystviya ograniченiya. Xullas, bu yerdan birinchi qiladigan ishimiz mana bu yerdagi plusni bosamiz mana. Trigger Dabavit qilamiz. Mana Dabavit qildik. Endi bu yerdan batareya pitaniya degan joyiga kiramiz. Mana. Внешний источник питанияга босамиз. Bitta bosdik, keyin OK'ni босамиз. Mana, bu yerdan yana OK'ni босамиз. Bo'ldi. Birinchi triggerimiz tayyor bo'ldi. Ikkinchi действияga endi buni ham yana plusni босамиз. Plusni bosgandan keyin действие устройствоga kiramiz. Mana bu yerdan mana произнести текст деген жойге кирамиз. Энди введите текст произношения деген жойге хохлаган сөзүбүздү жазабыз. Масалан, рахмат. Мени зара ke. Şunu İngilizce yazsak buradan. Üçün. Okey'ni basalımız. Test silovat. Reksmet meni zaryadka qoqay gani zachin. Inglizchada bo'lmas ekan. Latinsizda. Hozir. Xullas. Buni. Ruski tarzda yozamiz. Spasibo. Spasibo za zaryadki. Умный гаджет. Спасибо за зарядки, умный гаджет. Mana. Русский нима деп ясак, зур нима кылар экен. Хулас. Куйуп болгондан кийин окейни басабыз. Окейни басып триггерни жазабыз, масалан, зарядка. Зарядка. Bitta nazatni bosamiz. Keyin orqaga qaytganimizda saxranit degan joy bor. Saxranit.
Zakvit. Mana. Tayyor bo'lgandan keyin mana bu yerda pastida makros degan joy bor. Makrosga kiramiz. Mana shu galochkalarni yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Zaryadka. Mana hozir tayyor bo'lgan nimamiz, triggerimiz. Endi bemalol orqaga chiqib, telefonni zaryadkadan chiqarib, yana qayta ulashimiz mumkin. Спасибо за зарядки, умный гаджет. Mana shunday, yana prikolni so'zlarni qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana hozir sizda shunchaki tushuncha paydo bo'lishi uchun ko'rsatib berdim. Agarda videomiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like tugmasini bosishni unutmang. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.